Amerikalik millioner, sportchi hamda ijtimoiy faoliyati kechki gazetalarning mashhurlar ruknida doimiy o'rin egallaydigan Don Miklim bir oy davomida Italiyadagi saroyida bo'lishi uchun jo'nab ketishi kerak edi. U yerda dunyoga mashhur insonlar u bilan uchrashib, suhbatini olishga mushtoq edi. Taassufki, samolyotga chiqishga bir baxya qolganida uning rejalarini ostdan ustun qilib, safarini dahshatli tushga aylantirib yuboradigan hodisa yuz beradi. Aytishlaricha, Don Miklimning urushdagi quroldoshi Jon Tregart vatan xoyini, ammo u dom daraksiz g'oyib bo'lgan. Qiziq, Jon Tregartdek millat uchun qon kechib, dushmanni yer tishlatgan qahramon xoin bo'lishi mumkinmi? Ha, bu jumboqli savol. Shu boisdan Miklim dabdabali ziyofatlarni emas, sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotni tanladi. U bu jumboqning tagiga yetarmikin? Sog'-salomat mamlakatga qayta oladimi? Mazkur savollarning javobini kitobning audio shaklini tinglash davomida bilib olishingiz mumkin. Ijodiy guruhimiz a'zolari tomonidan taqdim etilayotgan James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asarining audio shaklini tinglash davomida siz qahramon bilan sarguzashtlarga boy mashaqqatli hayotga otlanasiz. Dushmanlarga qarshi kurashda uni qalban qo'llab-quvvatlaysiz. Xatarli onlarda qayg'urasiz. Kulgili sahnalarda esa ko'ngil yozasiz. Demak, bizni kuzatib boring. James Hetley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. Don kiyimlarini yechib, Giuseppe bergan dag'al sochiq bilan badanini artguncha, Giuseppe qora kofe damlashga kirishdi. Don quruq kiyimlarini kiydi. Yuzini burishtirgancha obdon yopishgan yasama soqolini yuzidan yulib oldi. "Fu, endi yaxshiroq," dedi u achishgan yuzini ishqalar ekan. "Sizda hammasi joyidami, Gari?" Gari kamin ustidagi kichik ko'zguda ko'zlaridagi jarohatni sinchiklab ko'rib turardi. "Ko'zim yaxshigina ko'karibdi. Mayli, erkakchilikda nimalar bo'lmaydi deysiz?" U Trigger tomonga qaradi. "Uning masalasini nima qilamiz?" "Uyga olib ketamiz," dedi Don. "Men Plaidaldan parvoz tashkil qilishini iltimos qilaman va uyga qarab uchamiz." "Uni aerodromgacha olib borishchi?" so'radi Gary. "Menimcha bu yaramaslar buni osonlikcha amalga oshirishimizga yo'l qo'yishmaydi. Biz motorli qayiqdan foydalanamiz. Ular bizni bu yerdaligimizni bilib qolishmasa bo'ldi. Motorli qayiqqa chiqqanimizdan so'ng bizni to'xtatib qolishlariga ishonmayman." Giuseppe dumaloq kurushkada bug' chiqarib turgan qahva keltirdi. Don qahvadan ozroq ichib, sigaret tutatdi. So'ng Tregartning qoshiga bordi. Unga qarab egildi. Ozib ketgan ingichka yuzi qadimiy, chirib ketgan fil suyagining rangiga o'xshab qolgandi. Madorsiz lablari zangora tusga kirgan, ichiga chuqur botib ketgan ko'zlari hamon qorong'i, og'ir qovoqlari ichiga yashiringandi. "U meni tashvishga solyapti," dedi Don. "O'ylashimcha, unga qarash uchun doktor olib kelishimiz kerak." U qaddini rostlab, Giuseppega o'girildi. "Ishonsa bo'ladigan doktor tanishingiz yo'qmi, Joey?" Giuseppe bosh irg'adi. "Doktor Vergellesi, yaxshi odam, senyor. Uning manzili ham uzoq emas, olib kelaymi?" Don ikkilanib qoldi. U Tregartning yurak urishini tekshirdi. Zaif sadodan so'ng bosh irg'adi. "Shunday qila qoling, Joey. O'lib qolish ham hech gap emas." Giuseppe tezlik bilan xonadan chiqib ketdi. Gary kravat tomon yaqinlashdi va Tregartga tikildi. "Ahvoli juda og'ir shekilli," dedi u. "Nimaga bunday bo'lganini bilasizmi, bo'z?" "Bilmasam," dedi Don stulni o'ziga tortib. Tregartning yaqiniga o'tirarkan. "O'zimga ham shu savolni beryapman. Qanaqa chalkashlik sabab u o'zini bu ishga uribdi? Unga nimalar bo'lgan? Nimaga uni bunchalik qiynoqqa solishgan?" Go'yo uning savollarga javob bergandek, Tregartning ko'zlari to'satdan ochildi. U Donga tikilib qaradi. Don bo'lsa, favqulodda o'zgarishdan titrab ketdi. Ko'zlar allaqachon o'lib bo'lgan, sirli, ifodasiz va jonsiz. Tregartning lablari titradi, bosh qimirladi. "Jon," dedi Don sekin. "Bu Miklim, meni eshityapsizmi?" "Don, Miklimman." Bosh juda sekin u tarafga burildi. Don oldinga egilganida jonsiz ko'zlar uning yuziga tikilib qoldi. "Jon, siz xavfsizlikdasiz," dedi u ovozini ko'tarib. "Bu Miklim, meni eslaysizmi?" Tregart titrab ketdi. Uning ko'zlari birdan jonlanib, Donga tikildi.
Triggert uni ravshanroq ko'rish uchun Don stul ustidagi chiroqni olib, qo'lida tutib turdi. "Xavfsizlikdasiz, do'stim," dedi u. "Xotirjam bo'ling, gapirishga urinmang." "Unga ichimlik berish kerakdir, bo'z," dedi Gari. "Ozroq vino va suv zarar qilmasa kerak." U Giuseppe quyib ketgan suv grafinining yoniga bordi va bir juft stakan vino bilan aralashtirib olib keldi. Don Triggertning boshini ko'tarib turdi. Gari esa unga ichimlikni ichirdi. Triggert vino va suv aralashmasdan biroz ichdi. U ko'zlarini yana yumdi. Don bo'lsa uni yostiqqa ohistalik bilan qayta yotqizdi. Ikkisi ham oqargan, titroq yuzga xavotir bilan qarab turishardi. Triggert ancha vaqt harakatsiz yotdi. Keyin ko'zlarini ochib, sinchkovlik bilan Donga tikildi. So'ng Gariga nigohini qaratdi va yana qayta Don tomonga ko'zlarini tikdi. "Hammasi joyida," dedi Don. Gari borligi Triggertda shubha uyg'otayotganini taxmin qilib. "U o'zimizdan, mening qo'limda ishlaydi. Ikkimiz sizni olib chiqdik." Triggertning lablari qimirladi. U nimanidir g'ulduradi, ammo Don uni eshita olmadi. "Gapiraman deb o'zingizni urintirmang," dedi Don. "Shunchaki tinchlaning." Triggertning lablari yana qimirladi. Don unga tomon pastroq egilib, g'uldirab chiqqan so'zlarni sal-pal anglay oldi. "Dei febri sajdagoh." Gapirishga bo'lgan urinish Triggert uchun og'irlik qildi. Uning qovoqlari yumilib yana xushidan ketdi. Don qadrini rostladi. "U nimanidir aytishga qattiq urindi," dedi Don. Savolomiz qarab turgan Gariga. "Nimani nazarda tutdi ekan?" "Dei Fabri. Va yana sajdagoh. Bu yerda Fabri ko'chasi bor." U barmoqlarini chalib yubordi. "Hammasi tushunarli. Fabri ko'chasidagi devorlardan biriga Bibi Maryamning tasviri tushirilgan ibodat maskani mavjud. U joylar bizni nimaga boshlashi mumkin?" Ko'cha eshigining ochilgani eshitildi va ikkisi tezda eshikka qarab qadam bosishdi. Donini ochayotganda Gari eshik orqasiga o'tdi. Bu ortidan uzun bo'yli, qora kiyimdagi keksa kishini ergashtirib kelgan Giuseppe edi. Ular endigina yo'lak bo'ylab kelayotgan edilar. "Bu doktor Vergilesi," dedi Giuseppe. "Men Don Mikleman." Doktor bilan qo'l berib so'rashdi Don. "Bir do'stim juda og'ir betob. U siyosiy tashkilot bilan muammoga uchragan. Aniq tafsilotlarini bilmayman, lekin u yaralangan va qiynoqqa solingan. Bu Italiya politsiyasi aralashishi kerak bo'lgan ish emas, senyor. Biz Britaniya elchisiga xabar beramiz. Sizdan esa bu haqda hech kimga churq etmasligingizni iltimos qilardim." Vergilesi qalin qoshlarini chimirib, Donga o'tkir nigoh tashladi. "Unday qila olmaymanmi deb qo'rqaman. Agar senyor yaralangan bo'lsa, politsiyaga xabar berish mening vazifam." "Mening do'stim Britaniyaning odami. U Italiya politsiyasiga tegishli emas." Vergilesi yelkalarini ko'tarib qo'ydi. "Agar u britaniyalik bo'lsa, bu boshqa masala. Yaxshisi meni uning oldiga olib boring." Don Giuseppe'ning xonasi tomon yo'l boshladi va Vergilesi Triggertni tekshirayotgan paytda karavot boshida tik qarab turdi. Tashxis qo'yish uchun bir daqiqa ham vaqt kerak bo'lmadi. Doktor ohista Triggertning ko'kragini yopib, qaddini rostladi. "Senyorning ahvoli juda og'ir," dedi u. "Uni darhol kasalxonaga olib borish zarur. U o'tkir pnevmoniya bilan og'rigan va uning kuchli azoblardan aziyat chekmoqda. Uni mening uyimga olib borsak bo'lmaydimi?" "Doktor," so'radi Don. "Qancha desangiz to'layman. Uning ahvoli yaxshilanishi uchun biror nima qiling, iltimos. Men uning kasalxonaga borishini xohlamayman." Vergilesi bosh chayqadi. "Uni zudlik bilan kasalxonaga olib borish shart. Uning hayotini saqlab qolish uchun jihozlarimiz faqatgina o'sha yerda bor. Uni yarim soat ichida kislorod chodiraga yotqizish kerak. Aks holda u o'ladi." "Tushunarli," dedi Don. Gari o'girildi. "U bilan boring va bir soniyaga ham yolg'iz qoldirmang." "Gari, men bir necha soatdan so'ng ortingizdan boraman." "Xo'p bo'ladi, bo'z," dedi Gari. Vergilesi Donga bezovtalanib qaradi. "Senyor hamon xavf ostida qolgandek gapirmoqdasiz. Politsiyaga xabar bergan yaxshiroq emasmi?" "Britaniya elchisi bilan gaplashmagunimcha unday qilmaymiz," dedi Don. "Uni qay yo'sinda kasalxonaga olib boramiz?" "Birortangiz uni gondolagacha ko'tarib bora olasizmi?" so'radi Vergilesi. "Unga zambil olib kelishim mumkin, ammo bunga vaqtimiz yo'q." "Men ko'tarib olaman, senyor," dedi Giuseppe. "Juda soz, yo'lga chiqamiz. Men unga xona ajratish uchun oldinda boraman," dedi Vergilesi. "Uning hayotini saqlab qola olasizmi, doktor?" xavotir bilan so'radi Don. "Shunga umid qilaman. Do'stingizning bardoshiga bog'liq hammasi. Nima bo'lganda ham unda imkon bor." "Men gondolagacha siz bilan boraman," dedi Don Giuseppega. Vergilesi eshik tomon burildi. "Siz yetib borguningizcha unga kerakli barcha narsani shay qilib biraman," dedi u.
uni saqlab qola olamanmi yoki yo'q, 2 soatdan so'ng aniq bir fikr aytishim mumkin. O'shanda ko'rishamiz, doktor, dedi Don. Virgilya esa shoshgancha xonadan chiqib ketdi. Siz oldinda boring, Gari, dedi Don. Hushyorlikni yo'qotmang. Gari chiqib ketarkan, Don Giuseppega o'girildi. Eplay olishingizga aminmisiz, Joey? Muammo emas, senyor, dedi Giuseppe va xushsiz erkakni og'zida ko'tarib oldi. Gari atrofni tekshirib chiqish uchun biroz vaqt kutishgach, ular ham xonadan chiqishdi va Giuseppe qayig'ini bog'lab kelgan tomonga qarab, ko'cha bo'ylab ovoz chiqarmasdan harakatlanishdi. Yo'lda hech kim uchramadi. Gondolaga yetishganda Gari gondolaga chiqib olgancha ularni kutib turar edi. U Giuseppega Triggerni qayiqqa joylashtirishda yordam berdi. Iloji boricha tezroq harakat qilinglar, dedi Don. Men bir soatlardan keyin kasalxonada bo'laman. Tushunarli, bos, dedi Gari. Uni ehtiyot qilaman. Don molada qolgancha qayiqning Rio zulmati tomon shoshib ketishini kuzatib turdi. Gondola ko'zdan g'oyib bo'lguncha kutib turgach, katta va chaqqon qadamlar bilan Fabrik ko'chasi tomon yo'l oldi. Bu ko'cha diqqatga sazovor sayyohlik maskanlarining markazida joylashgan edi. Don u yerga yetib borganda, uzun ko'cha bo'ylab o'zi uchun biror nima anglatadigan hech vaqo topmadi. U oldinda amerikalik sayyohlarning kichik guruhini ko'rdi. Ularning ortidan ikki keksa ayolga hamrohlik qilayotgan katta yoshlardagi erkak, ularning orqasida esa asal oyini o'tkazayotgan yosh er-xotin qo'ltiqlashib ketishayotgandi. Don kichikkina devor sajdagohi ko'chaning oxiri Rialto ko'prigi bilan tutash joyiga o'rnatilganini esladi. Odam gavjum joyda u yerni tekshirib ko'rish oson bo'lmaydi, o'yladi u o'zicha. Nega Triggert sajdagohni tilga oldi? U yerda qanaqadir xabar qoldirganmi yoki nimadir yashirilganmikan? Sajdagoh uning g'oyib bo'lish jumbog'i bilan qandaydir bog'liqmikan? O'zi u nima deyayotganini bilarmidi yoki shunchaki aljiradimikan? Don odamlarni o'tkazib yuborish uchun qorong'u ostona panasiga o'tdi. U yelkasi osha orqaga nazar tashladi. San Marco maydonining biqinigacha cho'zilgan yorug' ko'cha bo'm-bo'sh edi. Oldinda esa u chiroqning zaif nuri tushib turgan devor sajdagohini ko'rdi. Keksa uchlik bunga e'tibor bermay o'tib ketishdi. Amerikalik sayyohlar guruhi esa sajdagoh tasvirini tomosha qilish uchun bir zumga to'xtab, yana yo'lda davom etishdi. Lekin yosh juftlik qoyil qolgancha uning yonida turib qolishdi. Don esa sabrsizlik bilan kutardi. Qanday ajoyib tasvir, dedi xonim. Uning ovozi Donga aniq eshitilib turardi. Juda chiroyli ekan, Jek. Uning hamrohi qizni qo'ltiqlagancha quchoqiga tortdi. Menimcha ham ajoyib, lekin men bu kabi narsalarga ishonmayman. Haqiqiy chiroy haqida gap ketganda, sen uni ko'rish uchun oynaga qarashing kifoya, qiz kuldi. Qiziq, 10 yildan keyin ham menga shu kabi so'zlarni aytarmikansan? Buning javobini ham sabr bilan kutsang ko'rasan. Qani endi ovqatlangani joy topaylik, qornim juda ochdi. Ularning yana yo'lda davom etayotganini ko'rib, Don ancha xotirjam tortdi. U ziyoratgoh tomon chaqqon yurib bordi. U kichkinagina obyekt devorga o'yib ishlangan tasvir bo'lib, temir panjaralar bilan himoyalangan. Unda Bibi Maryamning kichik haykali, metal guldonga solingan sun'iy gullar va sajdagohni yoritish uchun mo'ljallangan kichkina mochiroq bor edi. U sajdagohni sinchkovlik bilan ko'zdan kechirdi. Ammo Triggert bilan zarracha aloqasi bo'lgan biror narsa yoki belgini ko'rmadi. Hafsalasi bir bo'lib undan uzoqlashdi. So'ng qoshlarini jimirgancha to'xtadi. U nazardan qochirgan bir nima bo'lish kerak. Triggert ziyoratgoh haqida gapirishga qattiq harakat qildi axir. U ortiga qaytib, ushbu yoritilgan kavakni qaytadan sinchikladi. U biror narsani yashirish mumkin bo'lgan yagona joy metal guldon degan fikrga keldi. U bir amallab qo'lini temir panjaralar orasiga tiqib, guldonni o'zi tomon egiltirdi. Sun'iy gullar orasida nimadir bor. So'ng u guldonni panjaraga yaqinroq tortib, gullarni ko'tardi. Vazaning eng ostida kichkinagina yashil paket o'rami ko'rindi. Don o'ramni vazaning ichidan olarkan, shu onda beixtiyor yon atrofga qaradi. Uzoqdan ikki kishi u tomon kelmoqda edi. Ulardan biri oq shlyapali Kurizo. Don o'ramni qo'liga olib ortga tisarildi. Kurizo yugurishga tushdi. Uning ortidan esa Don keyinroq tanib olgan hayvon sifat Hans ergashdi. Don darhol orqaga o'girilib qocha boshladi. U ko'cha bo'ylab harakatlanib, Grand Canal qirg'og'iga yetib oldi va darhol o'zini bamayla hodir atrofni tomosha qilib yurgan gavjum olomon ichiga urdi. U o'ramni cho'ntagiga soldi va qadamini suslashtirib, olomon ichida harakatni davom ettirdi. Kurizo va Hans ham unga ancha yaqinlashib qolishgandi. Don yelkasi osha ortga qaradi. Kurizo undan 6 fut orqada edi.
Ularning nigohlari to'qnashganda Don unga jilmayib qo'ydi. Kulizoning qora ko'zlaridan o't chiqib ketgandek bo'lib, og'zidagi tishlarini asabiy g'ichirlatdi. Bunaqa katta olomon ichida unga hujum qilishga jur'at eta olmasliklarini bilgan Don uyi tomon yo'nalish oldi. Kurizo va Hans esa bir necha yard masofa saqlagancha uning ortidan ergashishdi. Butun olomon Grandi kanali qirg'og'i bo'ylab San Maro maydoni tomon asta-sekin harakatlanardi. Don o'zining saroyiga ko'z tushgach, darhol qadamini tezlatdi. U olomon orasidan yonlamachasiga turtinayotgani uchun uzr so'ragancha olg'a borardi. Birdaniga olomondan uzilib, saroy zinalariga yetdi va yuqoriga qarab yugurdi. Eshikni ochib, zalga kirdi. Orqasiga qarab olish uchun to'xtadi. Kurizo va Hans yo'lida davom etishardi. Ikkisi ham bu tarafga qarashmadi. Don bo'lsa, garchi ular olomon ichida hech narsa qila olmasligini bilsa ham, bunchalik oson taslim bo'lishidan biroz hayron ham bo'ldi. U eshikni yopdi va uni tambalab, yengil tin oldi. Ammo undagi xavfsizlik hissi bir necha soniyadan ortiq davom etmadi. U uydagi g'alati sukunatni darhol angladi. Cherry yo'qligida mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan va hozir zalda bo'lish kerak bo'lgan Merio nekadir ko'rinmasdi. Keyin esa Don o'z xonasi eshigi ostidan ko'rinib turgan chiroq yog'dusini payqadi. U zalni ohista kesib o'tayotib, cho'ntagidan o'ramni oldi va bejirim ishlangan Venetsiya stoli ustidagi mis kastrol kechiga qo'ydi. U endigina stoldan uzoqlashganda hamki, xonasining eshigi ochilib, xonada Karl Natske ko'rinish berdi. Xayrli kech, Mr. Miklem, dedi u muloyimlik bilan jilmayib. Iltimos, ruxsatsiz kirganim uchun ma'zur tuting, ammo siz bilan gaplashishga juda oshiqdim. Don yo'lak bo'ylab yurdi. Karl Natske esa chetga o'tib, uning ichkariga kirishiga yo'l ochdi. Sizni ko'rganimdan xursandman, dedi Don. Kuttirib qo'ymadim deb umid qilaman, deb kabinetiga kirdi. Bu paytda Busso va sarg'ish yigit Brun devorga suyangancha uni poylab turishardi. Busso qo'lida uchiga ovoz pasaytirgich o'rnatilgan to'pponcha ushlab turardi va Don kirishi bilanoq qurolni ko'tarib unga qaratdi. James Hedley Chase'ning Venetsiya missiyasi detektiv asari. 9-bo'lim. Triggered o'ldimi? Karl Natske eshikni yopdi va orqasi bilan yopilgan eshikka suyandi. Bunaqa tomosha uchun meni kechiring, janob Miklem, dedi u. Ammo so'nggi bir necha soatlar sizning bebosh kishi ekanligingizni ko'rsatdi. Bu suvning quroli shovqin chiqarmaydi va agar zarurat tug'ilsa, u sizni otib tashlashi hech gap emas. Bu esa bizni hech qanday chegaralarsiz gaplashib olishimiz uchun juda muhim. Qarshiligim yo'q, dedi Don va sevimli kursisiga borib o'tirdi. Aytgancha, sohibjamol opangizning ahvollari qanday? Natske kulib qo'ydi. U sizdan biroz xavotirda, janob Miklem. U yosh va ta'sirchan, ustiga-ustak sizni yoqtirib qoldi, xuddi men kabi. Sizga popsa qilishdan xijolatdaman, ammo vaziyat qaltis. Shunday ekan, boshqa ilojim yo'q. Sizni ishontirib aytamanki, qilmoqchi bo'lgan ishlarim sizga ko'p ozor yetkazadi. Don jilmaydi. Bu yaxshi. Bunaqangi hissiyotlarni siz bilan jon deb ham ko'raman. U stol ustidagi sigaret qutisiga qo'l uzatib, ichidan bitta olgach, uni ko'rsatib Natskaga qaradi. Chekasizmi? Yo'q, shart emas, dedi Natske va Donning yoniga kelib o'tirdi. Don to'satdan taranglashgan ushbu vaziyatda sigaretini yoqdi. U tutunni shiftga puflab, bir oyog'ini ikkinchisining ustiga chalishtirgancha Natskaga qaradi. Xo'sh, endi men bilan nima haqida suhbat qurishni istaydilar? Triggert haqida. Natske barmoqlarini bir-biriga bog'lab, tizzasi ustiga qo'ydi. Triggert ingliz, siz esa amerikaliksiz. Triggert davlatning ishiga burun suqdi. Umid qilamanki, siz aqlingizni ishlatib, janob Miklem, ushbu vaziyatda o'zingizni betaraf deb e'lon qilasiz. Bu haqiqatan ham Britaniya hukumati va bizning hukumat o'rtasidagi masala. Buning AQShga hech qanday aloqasi yo'q. Shunday ekan, men sizdan faqatgina bu ikkala hukumatning ishlariga aralashmaslik yoki to'sqinlik qilmasligingizni so'rayman. To'g'ri aytdingiz, javob qildim. Men hech qaysi hukumatning ishlariga aralashishni xohlamayman. Natske bosh irg'adi. Uning och yashil ko'zlari nihoyatda sezgir edi. Unday bo'lsa, aminmanki, siz o'zingizda turgan yashil o'ramni bizga topshirasiz. Don qiziqish bilan sigaretiga tikildi. So'ng qoshlarini ko'tarib Natskega qaradi. Yashil o'ram? O'sha o'ramni menda deb o'ylashingizga sabab bormi? Natskaning yuzi burishdi va do'stona bo'lmagan emotsiyalarni yashirishga urindi. Keling, vaqtni behuda yo'qotmaylik, janob Miklem, dedi u.
Siz hozirgina hamkorlik qilishga tayyor ekanligingizni aytdingiz. O'sha uram, bir daqiqa, dedi Don qo'lini ko'tarib. Men hamkorlik qilmoqchiman deganim yo'q. Men faqatgina hukumatlar o'rtasidagi ishga aralashmasligimni aytdim. Ikkalasi o'rtasida juda katta farq bor. Paket uram haqida ayting-chi, u sizga tegishlimi? U mening hukumatimga tegishli. Triggert uni bizning tashqi ishlar vazirligimizdan o'g'irlagan. Uni o'g'irlash Triggertga nega kerak bo'lib qolibdi? Unda qimmatli ma'lumotlar bor, janob Miklem. Qarshi kuchlar uchun qimmatli ma'lumotlar. Men uramni ortga qaytarish bo'yicha buyruq olganman va buni amalga oshirishga majburman. Tashqi ishlar vazirligingiz Triggertga shunaqangi qimmatli ma'lumotlarni berib qo'yadigan darajada ehtiyotsizmi? So'radi Don muloyimlik bilan. Natska bosh irg'adi. Ancha ehtiyotsiz. Ustiga-ustak Triggert ham anchagina uddaburon, aqlli odam. Aytgancha uni qutqara olganingiz bilan tabriklayman. Buni juda zo'r uddaladingiz. Unchalik yomon kechmadi, dedi Don jilmayib. Sizning sheriklaringiz uyni yaxshi qo'riqlasha olmas ekan. Bo'lishi mumkin, dedi Natska. Lekin boshqa jabhalarda ularning iqtidori ancha yuqori. Ular kishilarni gapirtirishga usta, janob Miklem. Rostana? Lekin bu iqtidorlarni Triggertga nisbatan qo'llay olishmaganga o'xshaydi. Aks holda bu yerda vaqtingizni bekor o'tkazib o'tirmagan bo'lardingiz. Triggert ham sayragan bo'lardi, dedi Natska. Bu shunchaki vaqt masalasi edi. U betob edi, janob Miklem. Shu sababdan Bosso unga ehtiyotkorlik bilan muomala qildi. Agar u kuchga to'lgan bo'lganida, Bosso unga nisbatan yaxshiroq usullarni qo'llashi mumkin edi. Lekin uni o'ldirib qo'ymaslik uchun muloyimroq bo'lishimizga to'g'ri keldi. Demak, shuning uchun sigaret bilan kuydirib qo'ya qolibsiz-da? Shunday. Bu usul ayollar va betob erkaklar bilan muzokara qilishda ancha samarali. Don o'zining ko'tarilayotgan g'azabini jilovladi. U o'z hissiyotlarini bir maromda jilovlab, muloyimlik va qiziquvchanlik bilan davom etishga majbur edi. U o'rnidan sakrab turib, Naskaning yuziga musht tushirishni xohlar, ammo ayni paytda qo'l jangi yordam bermasligini ham bilib turardi. Biz tashrifimizning boisi bo'lgan masaladan yiroqlashib ketdik, janob Miklem. Davom etdi Natska. Marhamat qilib o'ram. Janob Miklem, men avval Triggert bilan gaplashib olishim zarur, dedi Don. Ehtimol ertaga yana kelarsiz. Bu haqda aniqroq xulosaga kelarman. Shunday ekan, janob Natska, meni ma'zur tutasiz. Qiladigan boshqa ishlarim ham bor. Don o'rnidan turdi. Shu zahoti uning yelkasiga kelib tushgan kuchli zarba uni gandiraklatib yubordi. U yarim o'girilib qaragach, Bossoning asabiy basharasini ko'rdi. Uning pistoleti to'g'ri Donning peshonasiga qadaldi. Joyingizga o'tiring, dedi Bosso. Agar peshonangizdan darcha ochib qo'yishimni istamasangiz. Ha, marhamat qilib o'tiring, janob Miklem, ogohlantirdi Natska. Qo'pollik uchun uzr so'rayman, lekin siz o'z pozitsiyangizni tushunmayotgan ko'rinasiz. Siz mening asirimsiz. Shunaqami? Dedi Don yelkalarini ishqab, aftini burishtirgancha. U yana joyiga o'tirdi. Barchasini siz aytgandek qabul qilishimni kutayotgan bo'lsangiz, adashasiz, bu mening uyim. Agar hamkorlik qilishdan bosh tortsangiz, bir muddatdan so'ng holat o'zgaradi. Rozi bo'lmasangiz, sizni o'z qarorgohimga olib ketishimga to'g'ri keladi. Ammo umid qilamanki, bunga hojat qoldirmaysiz. Natska charmdan ishlangan qutidan sigaret oldi va uni tutatdi. Hozirgina Triggert bilan gaplashib olmoqchiman dedingiz, lekin buning imkoni yo'q deb qo'rqaman. Triggert o'ldi. Don unga qaradi. Sovuqqon kulrang ko'zlar uni darhol bezovtalantirdi. U o'lmadi, dedi Don. Sizning popsangiz naf bermaydi deb qo'rqaman. Gandola sizning ko'zingizdan g'oyib bo'lgandan 2 daqiqa o'tib u o'lgan, javob qaytardi Natska bamayla xotir. Uni kasalxonaga eltish haqidagi umidlaringiz puchga chiqdi. U sizga paket o'rami qayerda yashirilgani haqida aytib berganiga aminman. Ko'rinib turibdiki, siz o'ramni olish uchun borgansiz. Aks holda u bilan birga kasalxonaga yo'l olgan bo'lardingiz. Triggertni kasalxonaga gandolada olib bormoqchi ekanligingizni do'stim doktor Vergilisi menga aytib berdi. Mening tezkor motorli qayig'im gandolangizni kutib turgandi. U gandolangizga borib urildi va Triggert suvga g'arq bo'ldi. Qo'rqamanki, janob Miklem, siz mendagi tashkilotning qudratini past baholagansiz. Bizning xayrixohlarimiz ko'p. Bizning buyruqlarimizga ko'r-ko'rona amal qiladigan, ulkan ko'rinmas armiyani tashkil qilgan odamlarimiz bir talay. Don mushlarini siqqancha qimirlatmay o'tirardi. Sizning ikki sherigingiz uni qutqarish uchun rosa harakat qilishdi, davom etdi Natska. Bu yerga kelishdan oldin ushbu voqeani shaxsan o'zim kuzatib turdim. Ammo suvga tushib ketish Triggert uchun haddan tashqari ortiqchalik qildi.
Agar ikki sherigingiz haqida qayg'urayotgan bo'lsangiz, bunga hojat yo'q. Ular Triggerning tanasini tutgancha Molaga qarab suzib keldilar. Qirg'oqqa chiqib olishlari uchun yordam berganlar ham mening odamlarim bo'ldi. Do'stlaringiz ularni shunchaki sayyohlar guruhi deb o'ylab, xato qilganliklarini anglab yetganlarida ancha kech bo'lgandi. Ayni paytda ular bu yerdan uzoqda bo'lmagan bir uyning yerto'lasida butunlay xavfsizlikdalar. Agar biz bilan hamkorlik qilishdan bosh tortishda davom etsangiz, ularning xavfsizligiga ham rahna solgan bo'lasiz. Ko'rib turganingizdek, janob Miklim, barcha kartalar mening qo'limda. Marhamat qilib paketni berarsiz? Don uzoq muddat Natska tomonga, unga e'tibor bermasdan tikilib turardi. Uning nigohlari hozir faqatgina Hilda Triggerd haqida o'ylayotgan edi. Britaniya hukumatı Triggerdning xoyinligiga ishonch hosil qilgan ko'rinadi. Uni oqlashning yagona yo'li esa o'sha paket o'ramida shekilli. Agar Natskani gaplari to'g'ri bo'lsa, paketdagi narsa Triggerdning o'z mamlakatiga so'nggi nafasigacha xiyonat qilmagani uchun ishonchli dalil bo'la oladi. Agar Don paketni topshirsa, u holda erining aybsizligini isbotlashga urinayotgan Hildaning umidlarini ham yo'qqa chiqargan bo'ladi. U dahlizdagi mis kastrolka ichida yotgan paket haqida o'yladi. Biror narsani berkitish uchun eng bo'lmag'ur joy. Miyalarini biroz ishlatishlari kerak xolos. Ular Donning cho'ntaklarini tintib ko'radigan bo'lishsa, u Natska kabinet eshigidan chiqib kelishidan oldingi bir necha soniya ichida o'ramni dahlizga berkitib ulgurganini osongina anglab yetishlari mumkin. Natska o'ramni bemalol qaytarib olayotgan paytda qo'l qovushtirib o'tirishini sezib, bu tuzoqqa ko'r-ko'rona ilingani uchun Don o'zini la'natladi. U Natska ichkarida bo'lmaganida Kurizo va Hanslarning osongina qaytib ketmasliklarini oldindan taxmin qilishi kerak edi-ku. Janob Miklim, dedi Natska keskin. Paket, iltimos. Agar u menda bo'lganda ham, dedi Don va mayli xotir, uni sizga bermagan bo'lardim. Vaholanki u menda emas ekan, mening boshim ortiqcha og'rimaydi, shunday emasmi? Shunda ham yetarlicha vaqt yo'qotdik. Sovuqqonlik bilan gapirib, Natska o'rnidan turdi. Menga paketni bering. Qizishib o'tirgandan foyda yo'q, javob qildi Don muloyimlik bilan. U menda emas. Natska sarg'ish yigitga qaradi. Uni tintib ko'r. Bu suv oldinroqqa siljib, qurolini orqa tarafdan Donning bo'yniga tiradi. O'rningizdan turing. Don yelka qisgancha o'rnidan turdi. Sarg'ish yigit chaqqonlik bilan Donning cho'ntaklarini tekshirib ko'rdi. So'ng boshini chayqab, ortga qaytdi. Bu paytda esa eshik ochilib, undan Kurizo kirib keldi. U Donga qaragach, qora ko'zlari chaqnab, tishlarini ko'rsatib jilmayib qo'ydi. Uni bir lahzaga ham ko'zdan qochirmaganmidingiz? Qichqirdi Natska. Fabrik ko'chasidagi devorga o'yilgan sajdagoh yoniga bordi. Undan nimanidir olgach, meni ko'rib yugurgancha qochib qoldi. Triggerd ham o'sha atrofdan o'tganmadi hech? So'radi Natska keskin ohangda. Yo'q, lekin qiz Luiza Piat o'sha yoqda ko'rinish bergan. To'g'ri, gapga qo'shildi Bosso. 2 kun oldin men uni o'sha ziyoratgoh yonida turganini ko'rgandim. Ibodat qilayotgan bo'lsa kerak deb o'ylagandim. Senior Miklim ziyoratgoh yonidan jilganidan so'ng qayerdadir paketni yashirish imkoniga ega bo'ldimi? Qattiq talab qilib so'radi Natska. Yo'q, dedi Kurizo. Hans ikkimiz uni umuman ko'zdan qochirmadik. Natska Donga o'girildi. Menga paket o'ramini bering. Siz hali ham u menda emasligini tushunmayapsiz, dedi Don xotirjam. Natska sigaretini o'chirib, boshqasini tutatdi. Uning oftob burgan yuzi tirishdi. U sigaret tutunini burnidan puflab chiqardi. Quloq soling, Miklim. Siz hamon o'z pozitsiyangizni tushunmayotgan ko'rinasiz. Hech kim mening yo'limga to'g'anoq bo'la olmaydi. Men o'ramni qo'lga kiritishim shart. Men uni ikki sherigingizning hayoti bilan alishaman. Ularning hayoti siz uchun qanchalik qadrli ekanligini bilmayman, ammo mening taklifim shu. Qaror qabul qilishingiz uchun 2 daqiqa vaqt ham beraman. Menga paketni berasiz va ular ozodlikka chiqadi. Rad etsangiz, ikkalasini ham otib tashlashga buyruq beraman. Nima demoqchiligimni aniq tushuntira oldim shekilli. Don buni kutmagandi. U Natska uni ham Triggerdni qiynoqqa solgani kabi azoblaydi deb faraz qilib, har qanday qiynoqdan so'ng ham paket haqida churq etmaslikka qaror qilgandi. Ammo uning taklifi butunlay boshqacha bo'ldi. U o'lgan odamning sha'ni uchun Garri va Giuseppe'ning jonini qurbon qila olmaydi axir. Ammo taslim bo'lishdan oldin Natskaning nayrang qilmayotganiga ishonch hosil qilishga qaror qildi. Nega sizning taklifingizni qabul qilishim kerak? U ikkalasi sizda ekanini qayerdan bilaman? Triggerd o'lganini-chi? Men Garri Mason va Gandolachimni o'z ko'zlarim bilan ko'rmaguncha sizga paket o'ramini bermayman. Natska chilmaydi. Siz ularni ko'rasiz, do'stim. Qolaversa, agar paketni bermaydigan bo'lsangiz, ularning otib tashlanishini ham o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz.
Men bilan borasiz, qochishga urinishingizni esa maslahat bermagan bo'lardim. Baribir qochib keta olmaysiz. Biroq mabodo qutulib keta olgan taqdiringizda ham ikki sherigingiz shu zahoti yo'q bu dunyodagi safarini yakunlaydi. Qochmoqchi emasman, dedi Don. Ular qayerda? Bu yerdan uncha uzoq emas. Yuring bora qolaylik. Natsuki xonani kesib o'tib dahlizga chiqdi. Don Busso va Kurizu hamrohligida uning ortidan ergashdi. Natsuki zal o'rtasida to'xtab, ogoh nigohlari bilan atrofni ko'zdan kechirayotganida Donning yuragi tez-tez ura boshladi. Bir daqiqa dedi u. Balki u yerga borishning zarurati yo'qdir. Sizda sajdagoh va uyingiz o'rtasida paketdan qutulish imkoni yo'q edi. Ammo men xonadan chiqunimcha siz bu yerda bir necha soniyaga yolg'iz qolgandingiz. Vaholanki paket sizda emas ekan, uni shu atrofga yashirdingiz deb faraz qilish bema'nilik emas. Donning yuragi gupillab ketdi. Lekin yuzini ifodasi saqlab qola bildi. Agar bilsangiz, dedi u, men gavjum joyida paketni bir do'stimga tutqazib yubordim. Do'stim o'zini shu darajada shubhadan xoli tutdiki, uramni unga berib yuborganimni hamtovoqlaringizdan hech biri payqamay qoldi. Agar Mason va ishkakchi ozod qilinmasa, uni qaytarib olishdan umidingizni uzavering. Natsuki Kurizoga keskin nigoh tashladi. U sizlarga sezdirmasdan shunday qila olishi mumkinmi? Kurizo ikkilanib bosh chayqadi. Ha, olomon juda zich edi. U nigohimizdan bir lahza ham chetda qolmagan bo'lsa-da, bizga faqat uning boshi va yelkasi ko'rinib turardi. Qo'li nimalar qilayotganini esa ko'ra olganim yo'q. Uni birovga berib yuborgan bo'lishi ham mumkin. Ancha udda bironsiz, janob Miklem, dedi Natsuki siniq tabassum bilan. Ammo buning vaziyatimizga ta'siri yo'q. Do'stingizdan paketni olasiz va bizga topshirasiz. Dastlab Giuseppe va Mason sizlarda ekanligiga amin bo'lishim kerak, dedi Don, erkin nafas olishni boshlab. Xo'p, siz ularni ko'rasiz. Natsuki zal bo'ylab yana atrofga boqdi, ammo u gapini uzib, Donga jilmayib qo'ydi. Gavjum joydagi o'sha do'stingiz xayolotingiz mahsuli bo'lishi ham mumkin albatta. Agar rostdan ham diqqatimizni chalg'itib, uramni unga berib yuborgan bo'lganingizda, uni menga aytib o'tirishingizdan sizga qanday foyda ham bo'lardi? O'ylashimcha, ketishimizdan oldin bu yerni bir ko'zdan kechirib olishimiz kerak. U Bussoga qaradi. Qimirlasa otib tashlang. So'ng Kruzoga o'girildi. Qarang, topsa bo'ladi. Uning vaqti ko'p emasdi. Topilmaydigan joyga yashirishga ulgurmagan. Atrofni ko'zdan kechiring. Natsuki so'zida davom etarkan, Kurizo va sarg'ish yigit tintishga tushishdi. Donning ruhi sinib, yelkalarini qisib qo'ydi. Omad butunlay undan yuz o'girgandi. U qo'lidan kelgan hammasini qildi, ammo uramni topib olishlari deyarli aniq bo'ldi. Gari bilan Giuseppega endi nima bo'ladi? Uni tashvish chulg'ab oldi. Meni nima qilishadi? Bu yovuzlar Luisa Piatini o'ldirishda ham ikkilanishmagan. Ular xuddi shu tarzda uchalamizni gumdon qilish eng yaxshi yo'l deb hisoblashlari hech gap emas. U zalni tintayotgan ikki erkakni kuzatib turardi. U Krizoning mis kosaga yaqinlashayotganini ko'rdi. Bolalikda o'ynagan issiq sovuq degan o'yini esiga tushdi. O'shanda askovchilardan birortasi yashirib qo'ygan buyumiga yaqin kelganda his qiladigan o'sha tashvishli hayajonni yana bir bor tuydi u. Kurizo birdan kasrulkani qo'liga oldi. Uni teskariga o'girganida Donning yuragi qinidan chiqib ketayozdi. Uning ichidan hech narsa tushmadi. Og'ir darddan qutulgan kabi yengil tortgan Don kasrulkaning bo'm-bo'sh qolganidan hayrat aralash sarosimaga tushdi. 5 daqiqalik keng qamrovli tintuvdan so'ng zalda hech vaqo yo'q, dedi Kurizo. Natsuki yelkasini qisib qo'ydi. Bo'lganida ham hayron bo'lardim. Biroq urinib ko'rganimizga arziydi. Demak, janob Miklem, do'stingiz haqidagi hikoyangiz haqiqatga o'xshaydi. Don tilining uchi bilan quruq lablarni yaladi. U qanchalik og'ir holatga tushganini angladi. Agar u paketni ularga topshirmasa, Natsuki Giuseppeni ham, Garrini ham otib tashlash bilan tahdid qilishiga shubha yo'q. Paket qayoqqa yo'qoldi ekan? Kim oldi uni? Kurizom ekan. U Don kabinetga kirgandan bir necha daqiqa o'tib kelgan edi. U ham zalda yolg'iz qolgan. Bundan chiqdi Kurizo ham Natsukiga free berib, uramni o'z foydasiga ishlatishni reja qilganmi? Uni Kurizo olgan bo'lishi kerak. Qani ketdik, janob Miklem. Sizga sheriklaringizni ko'rsataman. So'ng haligi do'stingizning oldiga borib, paketni olib kelasiz. Bir daqiqa, dedi Don. U tushundiki, agar Kurizo paketni olgach, uydan qaytib chiqib, uni biror yerga yashirishning imkonini qilgan bo'lsa-chi? Unaqada u olganligini isbotlashning ham imkoni yo'q. Don yakkayu yagona umid Kurizoni o'sha paket o'rami bilan birga qo'lga olish ekanligini angladi. Xo'sh, yana nima gap? So'radi Natsuki sabrsizlik bilan. Haligi do'stim borasida hazillashgandim, dedi Don. To'g'ri topdingiz, men uni shu yerga yashiruvdim.
Don gaprarken Kruzo'ga nazar tashladi. Lekin ozg'ini va qorayigan yuzda faqatgina hayrat ko'rinib turardi. Buni qiziq bo'ldi-ku, dedi Natsuki. Buni menga nega aytyapsiz? Muzokaradagi o'z huquqlaringizni o'zingiz xavf ostiga qo'yyapsiz-ku, janob Mikli. Nima bo'lganda ham men ulardan ayrildim, dedi Don bamayli xotir. Uyga kirganimda siz chiqib kelishingizdan oldin men o'ramni mis kastrulkaga solgan edim. Natsuki kastrulkaga qaradi. So'ng Kruzo yana kastrulkaning yaqiniga bordi. Uning ichiga qaradi. Uni to'ntarib ham ko'rdi. Yana hech narsa tushmadi. Bo'mbo'sh, dedi u. Shundoq ham hamma ko'rib turgan bo'lishga qaramasdan. Mabodo bu ham vaqtni olish loyihasi bo'lsa, janob Miklem, dedi Natsuki ta'kid ohangida. Juda sodda chiqdi. Siz uchun afsusdaman. Men paketni kastrulkaning ichiga solganman, dedi Don. Biz kabinetda bo'lganimizda uni kimdir olgan. Kabinetdaligimizda faqatgina bir kishi zalda yolg'iz bo'lgan va odam shu yerda u Kruzoga ishora qildi. Kruzo qotib qoldi. Lablari orasidan g'azablangan tishlari ko'rindi. Agar siz mening odamlarim orasida fitna qo'zg'atmoqchi bo'lsangiz, niyatingizga yeta olmaysiz, dedi Natsuki qisqa qilib. Bu juda eskirib ketgan hila. Do'stlaringizni ko'rgani boramiz. Payt kelganda sizni paketni topshirishga ko'ndira olishimga shubham yo'q. Bu suv qurolini Donning umurtqasiga tiradi. Harakatlaning, dedi u. Kimdir paketni olgan, takrorladi Don gapidan qaytmay. Shubha qilishga eng yaqin kishi Kruzo. Ketishimizdan oldin uni ham tintib ko'rganingiz ma'qul. Paket undaligiga garov bog'lashi mumkin. Kruzo oldinga ikki qadam tashladi va Donning yuziga qattiq tarsak tushirib, uni gandiraklatib qo'ydi. Bu suvning do'pponchasi esa uning beliga qattiqroq botib, tomosha boshlamaslik haqida eslatdi. O'laksa xo'r, deb pichirladi Kruzo. Undan nari turing, baqirdi Natsuki. Uning yuzlari tirishdi. Kulrang ko'zlarida esa shubha balqadi. Kruzo istamay Dondan uzoqlasharkan, Natsuki so'zida davom etdi. Bunaqa gaplarni aytish xavfli do'stim. Sababi Kruzoning nafratini qo'zg'ash juda oson. Uni tintib ko'ring, dedi Don. Laqmalik qilmang, Natsuki. Nima sababdan unga to'liq ishonishingiz kerak? Agar u paketni topib, uni o'zining foydasiga ishlatish yaxshiroq deb hisoblay qolsa, uni nima uchun sizga topshirish kerak? Natsukaning ko'zlari xushyor tortdi. U g'azabnok holatdagi Kruzoga keskin nazar soldi. Paketni oldingizmi? Muloyimlik bilan so'radi u. Yo'q, u aldayapti, dedi Kruzo jahl aralash. O'zingiz ko'ring, u cho'ntaklarini kavlab, bir talay buyumlarni yerga tashlay boshladi. G'azabdan yuzi qiyshaygancha cho'ntaklarining ichki qismini ag'dardi. Ko'nglingiz to'ldimi? Uning kamar taqmaganiga ham ishonch hosil qilaylik, dedi Don. Hissiyotlarini sezdirmaslik uchun xotirjam ohangda. Uning kamarini tekshiring, dedi u Kruzodan uzr so'ragancha yaqinlashayotgan Brunga. U qo'llarini xuddi yo'lbarsni silagandek Kruzoning ustidan yurg'izdi. Hech narsa yo'q, deb orqaga qaytdi Brun ham. Bo'ladimi? Dedi Natsuki Donga qarab. Qayergadir yashirgan bo'lishi mumkin, dedi Don. Shunday deb o'ylaysizmi? Bilasizmi, men nima deb o'ylayapman? Siz bizni chalg'itishga harakat qilyapsiz. Yaxshi, janob Miklem, buni o'zingiz talab qilib oldingiz, dedi Natsuki. Masalani hech qanday ko'ngilsizliklarsiz hal qilishimiz mumkin edi. Biroq buni Kruzo o'zi bilganicha hal qilishiga qo'yib beramiz. U Kruzoga yuzlandi. Men mehmonxonaga qaytaman. Paket 2 soat ichida qo'limda bo'lishini istayman. Uni topishni esa sizga qoldiraman. Xo'p, dedi Kruzo tishlari orasidan. So'ng u yuzda paydo bo'lgan nafratomuz iljayish bilan Donga qaradi. 2 soat ichida u qo'lingizda bo'ladi. Yaxshi, dedi Natsuki Donga o'girilib. Xalaqit bermaganingiz ma'qul edi. Afsusdaman, ammo endi ushbu ahmoqligingizning azobini tortishingizga to'g'ri keladi. Sizni do'stingiz turgan uyga olib borishadi. Keyin esa paketni topshirishga ko'nib qo'ya qolasiz. Qochishga urinmasligingiz haqida yaqindagina ogohlantirgandim. U eshik tomon yo'naldi va uni ochib, Donga yuzlangancha tabassum qildi. Xayr deb qolaman. Yana uchrashishimiz amr mahol. Xohishingizga ko'ra, men ham shunday deb umid qilaman, dedi Don bir maromda. Natsuki yelka qisib qo'ydi. Bunaqa dadillik meni hayron qoldirmaydi, dedi u. Xayr, janob Mikli. U dahlizni kesib o'tdi va bir lahzadan keyin old eshikning yopilgani eshitildi. Qayiq Getto Nauva orasidagi tor daryolardan birida zulmatga burkangan xaroba uyning tashqarisidagi bog'ich ustuni yonida to'xtadi. Brun gandolani bog'lab kichik maydonchaga tushdi. Tushing, dedi Kruzo Donga. Don qayiqdan tushdi va yon atrofga tezkor nigoh tashlab oldi. Rio qopqorong'i, hech nima ko'rinmaydi. Lekin uning sezgir quloqlari uzoqdan yana bir gandolaning Rio bo'ylab kelayotganini payqadi. Kruzo ham buni eshitib, Donning tirsagidan tutgancha, uni qo'lansa hit kelib turgan zulmat qaridagi eshikka tomon ildamlatdi. Busso va Brun ularning ortidan ergashib kirib,
eshikni yopdi. Bu suv qurolini donga qaratgancha uning yoniga yaqin keldi. Kurizo esa gugurt chaqib sham yoqdi. U tor yo'lak bo'ylab yurib borib, eshiklardan birini ochdi va xaroba zina bo'ylab pastga harakatlandi. Busso oldinga turkach, don zinadan pastlab, faqatgina ulkan yog'och sandiq ustidan 3 ta shamchiroqning miltillovchi nuri yoritib turgan katta va zax yer to'laga tushdi. Gari va Giuseppe devorga suyab qo'yilgancha, oyoq-qo'llari bog'liq holda yerda o'tirishardi. Don ularga qarab labini tishladi. U Natsga nayrang qilayotganidan umidvor edi. Biroq bu ikkisi rostdan ham ularning qo'lidaligini ko'rgach, ishlar haqiqatdan pachava ekanligini tushundi. "Salom bo's", dedi Gari. "Kechirim so'rayman, biz vazifani bajara olmadik." Garining ahvoli yomon ko'rindi. Ko'zlari ko'karib ketgan, yuzining bir tarafidagi chuqur tirnalgan jarohatdan paltosining yelkasiga qon tomgan edi. Kiyimlari shalabbo va yirtilib ketgan. Giuseppe ham bir ahvolda. Peshonasidagi jiddiy jarohatdan yuzlari qonga bo'yalgan, shunday bo'lsa-da don bilan ko'zlari to'qnashganda tabassum qila oldi. "Og'zingni yum", dedi Brun Gariga va uning qoshiga borgach, qovurg'alarga yamasdan tepib, uni yon boshlatib qo'ydi. Don o'zini bosishga harakat qildi. Bu suvning quroli hamon unga qaratilib turardi. Donda hech qanday shubha yo'q ediki, agar ortiqcha harakat qiladigan bo'lsa, bu suvni ikkilanmay otib tashlaydi. Kurizo stolni o'ziga tortib, yerto'lay o'rtasiga, yonib turgan shamlar yaqiniga qo'ydi. "O'tiring", kuchukdek irrladi. Don o'tirdi. Bu suv esa undan uzoqlashib, qo'lidagi qurol bilan devorga suyandi. "Uni ushlab tur", dedi Kurizo Donning orqasida turgan Brunga. U esa Donning bilaklaridan mahkam ushlab, stolning orqasida tutib turdi. Kurizo sovuq va shafqatsiz yuzlari bilan Donning qarshisida tik turardi. "Xo'sh, sen menga muammo tug'dirishga harakat qilding", dedi u muloyimgina qilib. "Buning haqqini to'lamasa bo'lmaydi." U orqa cho'ntagidan ehtiyot uchun ishlatiladigan ter bosib qorayib ketgan qo'lqopni olib, o'ng qo'liga kiydi. So'ng barmoqlarini bukib, qo'llarini musht qildi. Don muskullarini qotirgancha unga diqqat bilan qarab turdi. U tanasini qimirlata olmasa-da, boshini qimirlatishi mumkinligidan o'rdak usulida egilib qolish uchun tayyor turardi. "Endi seni do'pposlayman", dedi Kurizo ohista. "Mana bunday." U mushtini Donning yuziga yo'naltirdi. Don esa boshini bir duyumga siljitdi va qo'lqopli qo'l uning qulog'i ostidan o'tib ketib, Kurizoni muvozanatdan chiqardi va u oldinga egilib qoldi. Don oyoqlari bilan Kurizoning to'pig'idan ilgak misol tortdi. Kurizo shunda Gari yotgan joyga yaqin polning ustiga uzala tushdi. Gari uning yuziga tepmoqchi bo'ldi, ammo Kurizo uning oyog'i yetmaydigan joygacha dumalab qolishga ulgurdi. Busso Donga yaqinlashib, qurolining dastasi bilan jag'iga tushirdi. Don boshini orqaga silkitib, og'ir zarbani butunlay bo'lmasa-da biroz yengillata oldi. Lahza o'tmasdan Kurizoning qanday oyoqqa turganidan hayratda qoldi u. Kurizo so'kingancha Donning sochidan ushlab, yuzini o'ziga to'g'riladi va unga mushtlarini ko'rsatgandi hamki, Busso uning bilagidan ushlab qoldi. "Yo'q", dedi Busso. "U do'stidan o'ramni olib kelish kerak. Aftini bejab qo'yma.